Video tushib qolibdi. Mana qaranglar, 25 ta. Mana qaranglar. Va bilanchik videomiz o'chib qolibdi. Ye, balakat senda bo'ldi hammasi. Jin ursin deb qolaymi Redervga o'xshab. Короче, bo'pti, bizni maqsadimiz mana shu edi. Endi maqsadga erishmasdan qo'ymaymiz biz. Bilasizlar, men qurib tashlayman men. Qo'yib tashlayman. Короче, mana 2, 3. Loyli blok qo'ying endi, mang. Tashlang. Siz basketbolga borasizmi 2 kun? Qani? Eh, stop. Tashlang. Hop. Короче, hozir biz portalda ham qurib bo'ldik. Endi yoqadiganga flint bilan nima kerak? Men flint hal qilaman, sen esa Temir. temir. I, menga лопатка bilan nima кирка bering. Ye, o'zimda bitta кирка m bo'lsa, flintni men olishim kerak. Mana flint уже. Qaranglar, bunaqasini bitta bitta qilaman. Bittada bitta. Yo'q, bunisida bittada bitta. Aytdimmi? Aytdim. Hacker neger, короче. Sen esa temirni hal qil. Сейчас, sekund, yagi minut. Shu gaping yo'qot deyomidim. Ha? Ha? Cho'milib chiqing. Короче, voy. O'n. Tezlash, temirni hal qil. Kelgunimcha to'xtovsiz ishlaysan, tushundingmi? Давай, давай, давай. Obuna bo'lmayapsizlar-da, bolalar, obuna bo'linglar, ey. Obuna bo'lib turganlarga rahmat. Bizni necha foiz odam obunasiz ko'radi? 87% dan ham tushdik, yaxshi. Shunaqa yana obuna bo'linglar, ey. Men negerlarda o'shancha obuna bo'ldim. Ye, siz obunachilaringiz neger. Sizlarga ye. Ye. Obunachilarimni xafa qildirib qo'ymayman deganman men. Rostini? Qaranglar, bunaqasini bitta qilaman. Oppa. Oppa. Endi bu yerga. I dark neger, dark neger. Topdingmi? Qaydasan, ey? Topibdim, ye. Ketdi, ye, menga tasha, ye. Mana shu borib qo'ysak bo'ldi, tashlang. Yaxshi, neger vachcha. Ey, anaqa vachcha. Ye, qanaqa vachcha? Anaqa vachcha. Senmi? Ey, anaqa bormi? Ey, anaqa bormi? Qanaqa bormi? Manaqa bormi ovqat? Biz bu kunlarga yetamiz deb o'ylagandim. 1, 2, 3. Portal ochildi. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. 6 sekund. Grafikani o'chirmasak neger bo'ladi, ketdik. Uyi ketib bo'ldi ana. Oppa-na. Biz niyatimizga erishdik deb tursam, cho'tta masjidda yo'q holatda portal to'g'rimi? Eshikdan kirib qo'ysa, biz mana shu kunlarga erishdik. Gaz to'xtayapti уже. Qaytaramizmi? Ikkita gaz.